Yo'llarda piyodalarning salomatligini asrash, ular ishtirokida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish maqsadida hududlarda diqqat piyoda profilaktik tadbir o'tkazilmoqda. Tadbir doirasida piyodalar serqatnov bo'lgan hududlarda belgilangan tartibga rioya etilishiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Teledasturlar, ijtimoiy tarmoqlar orqali piyodalar bilan bog'liq qoidalar, qoidabuzarlikning oqibatlari haqida tinimsiz bong urilmoqda. Lekin afsuski, ko'plab harakat qatnashchilari buni ko'rib, bila turib, qoidalarni chetlab o'tishda davom etishyapti. Piyoda o'tish joyi bu yerda tartibga solingan, ya'ni svetofor bilan jihozlangan. Bu yerda siz svetoforning ishorasiga qarab harakatlanishingiz kerak. Yo'l harakati qoidalarining 18-bandida talab belgilangan. Tushundim. Svetofor ishorasiga qarab xavfsizlikni ta'minlab o'tishingiz kerak. Hozir qoidaning 18-bandini buzganingiz uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-moddasi tartibida bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Qoidalardan xabaringiz bormi? Piyodalar uchun majburiyat belgilangan talablar bor qoidalarda. Ha, yaqinda eshitdim. Yaqinda eshitdim, ungacha xabaringiz yo'q edi. Yo'q. Yaqinda nimalarni eshitdingiz? Ko'rdim. Ekranda ko'rdim. Mana shunaqa o'ytganinglarni ko'rdim. Qoidani buzganmi? Siz ko'rib turib ham rioya qilmayapsiz hozir. Yo'q. Televizorda ko'rdim deyapsiz, to'g'rimi? Ekranlarda ko'rdingiz. Telefonda ko'rdim. Piyodalar to'xtatilib, qoidani buzganlari tartibga chaqirilyapti, chora ko'rilyapti. Siz ko'rdingiz-da, lekin yana qoida buzib o'tyapsiz. Ha. Bu qoida buzarlik, yo'l harakati qoidalarining 19-bandini buzgan holda quloqchinlardan foydalanib kelyapsiz. Ha. Hozir ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-moddasi tartibida xodim tomonidan chora ko'rib beriladi. Uyda yoshi kattalar, bog'cha va maktablarda tarbiyachi va o'qituvchilar qoidalar haqida tez-tez tushuntirishlarni olib borishyapti. Ommaviy axborot vositalarida tinimsiz targ'ibot ko'rsatuvlar ketmoqda. Nahotki, yo'llarda to'g'ri harakatlanish kerakligi, svetoforga qarash, ko'rsatilgan joydan o'tish lozimligini bilishmasa. Svetofor ishorasiga amal qilmasdan qizil chiroqda harakatlanganliklar uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-moddasi tartibida bayonnoma rasmiylashtirib berildi. Jarimasi bazaviy hisoblash miqdorining 3dan 1 qismi miqdorida. Transport vositalarining qatnov qismiga shoshilib, e'tiborsizlik bilan chiqishdan oldin to'g'ri xulosa qilaylik. Yo'l harakati qoidalari salomatlikni asrash yo'lida xizmat qilishini unutmaylik.